Assalomu alaykum, hoji akam. Mana soatimiz 10 bo'lyapti kechqurungi. Hamon ishlayapmiz. Tayyorgarimiz, ukaxonimiz yordam so'rab ketdi. Jonli tarzda shunday gaplashamiz. Yo, assalomu alaykum. Tuzimiz, mana shuni taqib olamiz. Hijolat bo'lmaysiz, boshqalar kelsa ham xizmatimiz shunaqa. Nima maqsadga keldingiz, aka? Aka, shu desangiz, ertaga ayamlarni tug'ilgan kunlari. O'shanga pulim ozroq edi, bironta mebellaringizni Yaxshi mebel kerak. Sovg'a tarzida. Instagramdan ko'rib kelgan. Qancha pul oldi? 2 300 000, 2 400 000 pulim bor aka. Bo'ldi. 2 300 ga доставка si o'zimdan qilib beraman mana. 6 talik Deco modelimiz. Oynalarimiz каленый bo'ladi. Bular sifatiga 3 yilgacha garantiya beraveramiz. Bonuslarimiz ham bor. Undan tashqari, ertaga uyga borib, shunday aka olib kelaylik deb lakasini shunday tashlab berasiz. Shunday olib borib o'zimiz tabriklab, zo'rlab beramiz. Ma'qulmi bo'laveradi? Bonusiga nimalar bor, aka? Bonusiga, aka, ko'rpa to'shaklarni qo'shib beramiz. Va o'zi ko'rpalarni ham 35 mingdan donabega sotamiz, bonusga qo'shib beraveramiz uni. Bo'ldi, aka. Shu haftani ichida скидка miz borda. Shu hafta keladiganlar uchun qilib beramiz buni. Keyin o'tib ketib qolsa, belgilangan срок dan keyin xafa bo'lishmaydi. Shunday. Bo'laveradimi, aka? Bo'laveradi. Ma'qulmi? Ma'qul, aka. Bo'ldi. Rozi bo'lasiz, aka. Mayli. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol kelsa. Assalomu alaykum, hoji akam. Mana soatimiz 10 bo'lyapti kechqurungi. Hamon ishlayapmiz. Tayyorgarimiz, ukaxonimiz yordam so'rab ketdi. Jonli tarzda shunday gaplashamiz. Yo, assalomu alaykum. Tuzimiz, mana shuni taqib olamiz. Hijolat bo'lmaysiz, boshqalar kelsa ham xizmatimiz shunaqa. Nima maqsadga keldingiz, aka? Aka, shu desangiz, ertaga ayamlarni tug'ilgan kunlari. O'shanga pulim ozroq edi, bironta mebellaringizni Yaxshi mebel kerak. Sovg'a tarzida. Instagramdan ko'rib kelgan. Qancha pul oldi? 2 300 000, 2 400 000 pulim bor, aka. Bo'ldi. 2 300 ga доставка si o'zimdan qilib beraman mana. 6 talik Deco modelimiz. Oynalarimiz каленый bo'ladi. Bular sifatiga 3 yilgacha garantiya beraveramiz. Bonuslarimiz ham bor. Undan tashqari, ertaga uyga borib, shunday aka olib kelaylik deb lakasini shunday tashlab berasiz. Shunday olib borib o'zimiz tabriklab, zo'rlab beramiz. Ma'qulmi bo'laveradi? Bonusiga nimalar bor, aka? Bonusiga, aka, ko'rpa to'shaklarni qo'shib beramiz. Va o'zi ko'rpalarni ham 35 mingdan donabega sotamiz, bonusga qo'shib beraveramiz uni. Bo'ldi, aka. Shu haftani ichida скидка miz borda. Shu hafta keladiganlar uchun qilib beramiz buni. Keyin o'tib ketib qolsa, belgilangan срок dan keyin xafa bo'lishmaydi. Shunday. Bo'laveradimi, aka? Bo'laveradi. Ma'qulmi? Ma'qul, aka. Bo'ldi. Rozi bo'lasiz, aka. Mayli. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol kelsa.